Yaşa hamı məsəkən yox baba. Şaşırmazsın lan sana bak. Hareket. Oh, hareket. Anasını ağza. Şurada günlerdir İsmail'den sağ olun. Abbas kulaklar sağ olun. Hareket. Dağlar ilerler, dağlar gelir, dağlar ilerler, dağlar gelir. Ha, rahmat. Masxara bos. Masalan bu yechibsan, kel boqay. Oh, masxara bos. Bu tomon ketyapti-yu, ancha shamol kuchli bo'lganiga. Tomon ketib qoldimi deymiz. Ey, qayerga ketyapsan o'zi? Hozir kelgan bo'lsang, masxara bos. Andijonga it urishtirgan ketyapti. It urishtirgani. Ha, kech bo'lganda. Ha? It urishtirasan, masxara bos. Sen juda ajoyib hunarlaring bor ekan-da. Qaysi itni olib ketyapsan? Nimani? Nima bu? Rahmat. Nima bu? Qani it? Ey, bu it emas bu, oyoq kiyimi bu. Qachon bo'pti? Rostdan iyi masxara boz. Sen jinni bo'lib qolibsan. Ey, qayerga ketyapsan? Ey, masxara boz, to'xta. Rostdan qayerga ketyapsan? Musobaqasi bo'lyapti Andijonda. Itlar musobaqasi. Masxara boz. Ay, sportlar ichida bor edi, otlar musobaqasi, ot sporti, to'g'rimi? Itlarning o'zi musobaqasi bo'lyapti. Itlarning musobaqasi. 25 ta. Voh, zo'ri, it qani bo'pti, masxara boz. Ey, bu it emas, bu oyoq kiyim bu, masxara boz. Ey, menga qara. Mana kaltani ko'ryapsanmi? Ha, ko'ryapman. Bu nima bu? Ha, hozir aytyapsan, kaltakni ko'ryapsanmi deb masxara boz. Nima bu? Bu ketmonni sopi. Ha, O'zbekning cho'pi bu. ha, bo'ldi, ana shu nima bo'lsa ham. Nima qilasan, xo'p, masxara boz. Ha, mana shunga qo'yasan. Ha, kim o'tadi, o'zingmi? It o'tadi, it. Ey, bu it emas, ey, odamni qiynama. Xotiring o'tsin. Ey, masxara boz, bu it emas, bu tapichka bu. Qanaqa it bu? Buni oti bor, familiyasi bor. Bu oti familiyasi bu. Buni oti bilasanmi nima? Yo'q. Buni oti Egar. Voy, rahmat. Xo'p, mayli, bir salto olsin. Mana shu it ekan. Egar. Iya, ana bunaqa masxara boz. Xullas, mana shu salto otadi. Bir otsin, mayli, bir ko'raylik, masxara boz. Qani ketdi? Nima qilay, masxara boz? Bobik, mana sharmanda qilmaysan. Bobik, katta bir, hadi, hop. Iya, ana. Ey, masxara boz. Nima bo'ldi? Hadi, hop. Iya, voy. Tak, tankasi to'lib qoldi. Yo'q, nima deyapsan, ey, masxara boz? Albatta, ey, mayli. Nima qiladi? Endi o'tadi. Bu panda to'qasa lalaqi to'qadi. Mayli, o'tkiz, masxara boz. Mana sharmanda qilmaysan, tomoshabinlar yonida. Bir, ikki, hadi, hop. Iya, voy. Iya, voy. Rahmat. Ey, odamni bolasi. Oh, endi o'tadi. Mayli, bir o'tsin, o'tkiz, masxara boz. Ha, boshida qarab turibman. Voh, zo'rmi? Ey, masxara. Nima qiling? Musobaqa pulini sen faqat darding pul ekan, masxara boz. Xullas, odam baqa o'tkazganiga pul beradi. Ay, yo'q, ay, masxara boz. Har bir insonda o'ziga yarasha tashvishi. Ey, masxara boz. Xullas, bu narsani men ham Men qilaman. to'sib qo'yapsan. Mana shu kaltakni ushlab tursa ham o'tadi, to'g'ri? Mana shu nima edi bu, itmidi? Mayli. Kim? Pitbull. Bobik, mana sharmanda qilmaysan, ana shu qora tappiyni oldida. Ha. Nima balo kalta shu olyapsan buni? Ha, Bobik, mana sharmanda qilmaysan. Ha, qaradim. Ey, menga qara. Ha, bu semirdi bu. Semirib ketgan it bu. It. Endi ham o'tmaydi. Bobik, mana sharmanda qilmaysan, sali. Qaradim. Ey, Bobik. Ha? Ber bu yoqqa, nima qilyapsan buni? Gap yo'q. Bu nariroqda tur, bu tarafga o't. Mana shu tarafga o'tib tur. O't, qimirlamasdan. Ey, to'g'ri tur. Ushladim mana. Mahkam ushladim. Qaradim. Ha, o'tadi. Ha. Ay o'la unga. Rahmat. Oyog'ing nima qilyapti bunisi? Oyog'im bir. Ha. Qo'shiraqni mana. Voy. Rahmat. Qarab tur, endi o'tadi, masxara bos. Ha. Bosmayman mana. Qarab turibman. O'tsin. Ha. Ey, menga qara, man tez tez uchta bolani otasi. Harom jinni ekan. To'xta, to'xta. Ey, masxara bos. Ko'rdingmi? Ha, bu tapchka bo'lsa. Ha, bu tapichka to'g'ri. Jinniga o'xshab baqa hali qilyapti. Boshqa shumi senga? Kim jinni, masxara bos? Ha, jinni. Oh, men jinni. Mayli. Ha, Agar ish bo'lmasa apalarga aytsa, sani paxtaga Paxta terishadimi? Voy, tavba qildim. Ey, masxara bos, men senga pul beraman unda. Kim jinniligini ham aytaman. Birinchi o'ngga, keyin chapga qaraysan. Tez yo'qol. Rahmat. Ey, kim jinni, masxara bos? Ay jinni. Mana jinniga bir chiroyli qarsak bo'lsin. Masxara bos sizlar. Masxara bos, keyin. Gilam to'g'rilab tomoshani boshlaymiz. Rahmat, mayli, albatta tomoshani boshlaydi. Yana masxara boslik tomoshosi o'yin davomida bo'ladi. Birgalikda ko'ramiz. Asosiy tomoshalarga navbat beramiz. Maydon markazi. Yana keyin. Ey! Rahmat. Nima bo'lyapti? Qurtingmi masxara bos? Kimda? Darvoza chaqiryapti. Kim tur o'zim chaqiraman masxara bos. Mayli, albatta aytib o'tganimiz to'g'risida bugun dorivozlik tomoshosi bir o'zgacha bo'ladi. Voy! Nima bo'lardi? Shamol o'zgacha bo'lardi. A shamol bo'lyapti, hech qisi yo'q. Bu shamol o'tib ketadi va har doimgi shamol masxara bo'lsin. Jim turgin sen faqat. Mayli, tomoshani boshlayveramiz. Albatta sizlardan bir chiroyli xavfsiz bo'lsa, tomosha dorivozlardan xavfsiz bilan tomosha ko'ring. Rahmat. Nima deysan? Ajrab ketgan xotiningiz tomosha qiladi. Tavba qildim lekin, ey masxara. Ey masxara bo'lsin ket. Xullas, doriboz tayyor. Mayli, dorisida bir tomosha ko'ramiz. Tayyor bo'lyapti shu yerda doribozlar. Rostdan tayyor doriboz. Voh, ana doribozdan bir tomosha ko'ramiz. Ana shu o'rtadagi polvon yurdik endi orqaga. Sizlardan bir chiroyli qarsak tomosha esa doribozdan. Qani ketdi. Albatta, mayli, tomosha navbati baland dorisi bo'ladi. Doribozlikdan bir tomosha ko'ramiz. Albatta sizlar uchun dorisi tomosha ko'rsatadi xizmatingizni ozodlik doriboz. Bir chiroyli qarsak bo'lsin. Arada doriboz qani ketdi. Vaqtli doriboz qo'shilmasdan. Qani ketdi doriboz. Ey yaxshi. Sal pastroq. Qani ketdi doriboz. Ey yashasin. Mana ketdi. Archiydi. Oh, yashasin. Ya, bos, ketdi. Bosing, ana ketdi dorbozlar. Chiqarib yuboring endi bir kimocha. Ey, masxara bo'l. Ey. Ey, nima qilyapsan, ey? Iya. Ana ketdi. Shoshmaymiz. Turbaga olib borib qo'ydi, masxara bo'l.